Savdoni qaranglar, o'rtoqlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 3-may, yakshanba, Namangan mashina bozorida. Shofirlar bular hamma, sotuvchilar, klientlar вообще yo'q mana. Olinglar, xudo xolasa, narxlar ham variantga bo'lsa variantga. Xullas, sotsam bo'ldi deyaptilar. Ko'ringlar, обзор lar qildik. Changanlar Namangandagi terilib yotibdi mana. Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yana bir bor. 3-may, yakshanba, Namangan mashina bozori turibmiz. Sotiladigan mashina texnikalar bu TV raqam murojaat qilinglar. Minglab odamlar ko'rib ishini bitiryapti. Bozorga borib o'tirmaysiz, uyingizda maza qilib sotasiz. Bizni sotish koeffitsiyenti yuqori. Buyurtma beringlar, chiqarib beramiz, ha. Shu akalar-ukalar, boshlayveramiz, zo'r video bo'ldi. Ketdik. O'rtoqlar, davom etyapmiz. O'sha o'tgan oldingi videoning davomi. Холодильник li, o'sha refrigeratorli Changan. 2020-yil, yili ham yaxshi ekan. Краска. Краска si bor, bitta. Mana shu yerda пятно lari bor. Qani, bismillah, o'rtoqlar. Пятно lari bor. Страшный kaltaklari yo'q, ha? Kaltaklari yo'q. Qancha yurganmiz, aka? 135 ming. Endi lyuksda bular, ha? ABS bor, konditsioneri bor. Hamma yo'li bor. Aha. Qancha yurgandingiz? 135 ming. 135 ming yurilgan ekan. Ha. 2.70 bo'ladi, ha? Ha. Mana o'zini o'zinglar qildirganmisiz, Yo'q, zavod kelganmi? Olganmiz. Siz, ha, sizlarga shunday klientdan shunday olgansizlar. Ha. Men ko'rsatsak bo'ladimi, aka? Qani, bismillah. Oh, ishlari ham. O, yaxshi ishlaydimi aka unisi? Bu заводский mi yo самоделка mi? Заводский o'ziniki. Refrigerator muzdek olib ketaveradi, ha? Xudo xohlasa meva chevami? Nechi pul qilib beramiz, usta? 9200 dan o'tib beramiz. 9200 dan o'tib beramiz. Endi mabodo aka, misol menga uni bort kerak, unisi shart emas Bort desachi. qilib beramiz. Erta turib bort ham qilib beramiz. Narxini alohida kelishilaveradi. Xo'p, 9.2 kam bor, mashina soz holatda, Soz holat. Metanlari bor, a? Nechta bu? 90 talik. Qancha yuradi aka, sizlar shuni bilasiz? 200 yuradi. 200 atrofida yuradi. Bo'ldi. Bering telefon raqam. 93lik. 93lik 493 493 47 77. 47 77. Yarim puliga variantga ham gaplashaveramiz, a? Yashang. Barter ham bor, Barter misol ham bor. Damasim Ha, bor, bo'laveradi. yuk Qanaqa mashina bu bo'lsa bo'laveradi. yashang. Bor ekansizku. Bu Bu 14-yil. 14-yil dubl salon. Простой. Простой. Yangi balonlar qo'yibsizlar, a? Zodiac balonlar mana. Bu ham 90 tami, aka? 80 talik. 80 talik, mana ko'rib turibsizlar. Motorlari yaxshi. Коробка, motorlar yaxshi. Listlar bech chiqmagan, ha, olib turib chiqim qilmaydi, ha. Listlari hamma yo'g'i bor. Mendan gini ham bor. 15. Ha, bu misol gektar gektar dalalari bor akalarga ham zo'rda. Ishchilarni yuklab, ha, orqaga yuk bo'lsa ham yuklab, ovora olib kelib, mana haqiqiy dehqonbop mashina endi hamma uchun, lekin qulayda. Endi akamiz pulini qulay qilib berishsa bo'ldi. Qancha yurgan? 200 ming yurgan. Краска? Kirli usta bor. Kirli bor. 200 ming yurgan. Qani? Shuni 63 chiqib beramiz. 63, 6300 kami bor. Ha, ozgina o'tib beramiz. Ozroqmi? Ozroq o'tib beramiz. Qanchalardir bitadi, aka? 6 dan tushadimi, tushmaydimi? 61 ga beramiz. 61 ga? Bo'ldi, Naqd yetdi. pulga 61 ga beramiz. 3000 ga beraverasizmi variantga? Beraveramiz. Telefon raqam 93lik 93 493 493 47 77. 47 77. Ha, Kamoliddin aka. Kamoliddin aka deylar. Bozoringiz bersin. Hammasini dokumentlar joyida. Hammasi joyida, tayyor. Gen so'rasachi? Gen ham bor. Yasha. Xo'p, yili yangilarga qiziqing deganlarga sotamizmi, usta? Avtoshahar, aka. Xo'p, 2026. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Simsiz? Charchami. Ha, bu Star Plus. Star Plus. O'sha timsohga o'xshagandan обзор qilaylik. Lekin chiroyli chiqqan video, aka, bu olib turib minayotganlar nima aytyapti? Qayerda injiq joyi bor ekanmi, yo'qmi? Yo'q, Sizlar yaxshi. shuni ichidasizlar-ku. Yaxshi deyapti-ku, pul topyapmiz debdi-ku. Yaxshimi? Xudo Endi xohlasa. o'rtoqlar, endi maqtash emas, Changan kecha kelgan brend emas, bu 2014-yillar eng birinchi. 2007-2008lar ham bor, asosan yuk mashina 14 da kelgan, ha. Hali ham mana Mana o'rtoqlar, mana yuribdi-yu. Xudo xohlasa endi bularni ham bir minib ko'rasizlar. Yangilarini. Endi nol aka bular. Ha, 0 0. Nechtalik bu motori? 122 ot kuchi. 1.6, ha? Ha. 1.6 122 ot kuchi. Salonlarni ko'rib turibsizlar. Shu 26 ga shu materialli qilib bergan chatoqdagi. 25 ta kujida. Yo'q, shunaqa edi. Nerigisi 3.5 ligi qo'yishgan. Chiqib ko'raydi 25 ana starlar ham-da. Ha, start. Xo'p, nimalari bor, ha? Monitor hamma yo'q, tayyor. ABS, konditsioner, rullar elektrousилитель, ha? Ha, orqalari o'sha nima elektroniklar. 330 midi aka? Ha, 330. 330 o'rtoqlar. Yakka balon, buni qo'sh baloni ham bor, ha? Yo'q, yo'q, qo'sh balon bizda yo'q. Bu 370 bo'ladimi? Ha, shunaqa. Kamyob shekilli qo'sh balon, ha? Menimcha aka shu narx qimmatroqga olib kelavermaydi shekilli uni. Shunday, shunday. Bitta ikki kishida bor. Parktroniklar qilingan mana zavoddan, ha? Bu sensorlari bor. Задний ga olsa kamerasi bor. Ishlaydi, sensori bor. Kafolat berasizlarmi? Ha, Alloh xohlasa beramiz. Qancha пробег ga beryapsizlar? Endi yurguncha-da, 5000 gacha. 5000 gacha. Endi bular rasmiy diler emas. Ha? Rasmiy dilerlar bo'lsa, misol 1 yilmi 100 mingami berishadi. Desa, ha, kafolat. Ha. Endi bu endi oladi, minadi shu. Sizlar endi olib kelib sotasizlar. Shundan. Hop. Bo'pti, nechi pulga sotib yuboramiz, ayting endi. 14800 debdi, kami bor debdi. 14800 kelishtirib beriladi, o'rtoqlar. Hop. Qanchaga kelishamiz? Endi kelishtirib Qancha savdo bo'lyapti aka, endi o'zingiz bilasiz. 14,5 dan o'tib beryapmiz. Shunaqa bo'lyapti, ha? Anachi variant barter. Ha, bor, nesiya savdo bor, endi sal narx balandroq bo'lishadi. Ha. Nesiya savdalik. Muddati. Ha, 50% bersalar 6 oy, 8 oy, 12 oygacha Shunaqa haligi beramiz. kredit emas, просто nesiya savdo. Narx belgilanib oladi. Ha, oyma-oy berishadi. Tushunarli. Мороженое bor. Xo'p. Bo'ldi, bu narxni aytdik, tayyor. Olib 2 tonna, 2,5 tonna olaveradi. Ha, 3 tonnagacha o'libdi. Xo'p. Bu qanaqa modeli bu Changanni? O'sha startimi shunaqa nimadir ekan. Buni ham T3 bor ekan. Naval aka. Buni ham turi ko'p ekan. Bu boshqacha ekan. Nechmi? 2.70 chiqadimi, chiqmaydi? 2.70lik. Bu sal короткий roq ekan, qarang. Mana shu tugabdi. Заводский mi bu? Yo qisqartirilgan bu. Заводский ekan. 23 aka. Lassa 200 kam bor dedilar. Lassa balonlar qo'yilgan, ha? Transway balonlar. Mana hamma yo'g'i bo'pti, buni listlari bor. Qancha yurgan? 100 ming atrofida. 100 ming atrofida. Tozami? Ha, ha, ha. Puli qancha ekan? 10200 kammi? Metan o'rnamagan ekan, ha? Metani benzinda ekan. Yomoni yili bir xil пробег i kami boshqa narxda bir xil firma. Qancha yurgan ekan? O'lisizlar. Egasi. 2008dan bo'laveradi. Mana bunaqa model edi ekan. Xullas, aloqaga chiqib gaplashaverasizlar, xudo xolasa. Так. Xo'p. Xo'p, aka, xudo xolasa kelishtirib beriladi. Nechi pul? Ya 14 14800 kam bor. Kam bor deyishdi. 14 ham u yoq bu yoq kelishtirib beryapmiz deb. Telefon raqam ayting endi. 97 97 593 593 0770 0770 telefon qilinglar. 93lik yana. 93lik 403 403 70 07. 70 07 ismlari? İsmim Abduvohov. Abduvohov deb murojaat qilinglar. Kechasi 12da ham telefon qilinglar, savdo qilaveramiz. Ha, nasiya savdoga kelishadi. Val, bozoringlar bersin ha. Nasiya savdoga ham kelishamiz deyaptilar. Tak. Mana bu yerda ham bor ekan. Bu yoqda ham narxlarni surishib. İsmingiz nima edi? Akramjon ukam. Mendan kichkina, yosh. Mendan kichkina Akramjon ukamiz. Bu ham 26 0 aka 3-oy. 3-oy. 22 mart kuni salondan chiqadi Xitoy zavodidan. 100 nechta? 22 ta. 22 ta. 7,5. Ha, boring 8-9 deylik yuki bilan ha. Dalniga o'sha monitor, parok, задний kamera hammasi original, xohlasa. Buni tagi serok, xohlasa dubl kabina, xohlasa bu qaysi bir danasini qilib beraman muammo. Siz qancha deyapsiz usta? 14300 dollar aka bizda. 14300 dollar. O. Zo'r. Yurmagan 0. Des пробег 26. Qanaqa aytsangiz bilmayman. Avtoshahar. Avtoshahar. Ha. Telefon nomeri ayting, ana u kishi so'rabdi. Hop, xullas tayyor, yangi 14000 qancha qilib beramiz? 14300 dan o'tib ham beramiz. O'tib ham beriladi. Variant bormi yo'qmi usta? 4000 pullar yetmadi, 2 oy deb berishadi. 2 oyga yashang, bor ekansiz. Kafolati bormi sizda aka? Qancha berasiz? Beraveraman. Qancha? 26 80 ya 88 258 20 20 ga aloqa chiqasizlar. Ismingiz Akramjon. Akramjonninglar. Tepasi ham bor. 18 18 190 ming. Bu ham lyuks ha? Konditsionerlari bor. Lyuks konditsionerlari bor. Toza? Toza ha. Qancha yurgan? 190 ming пробег benzinda mashina. 190 ming benzinda. Ha, gaz o'rnamaganmi yo olib qo'yganmi? Tashalgan aka. Olib tashalgan. 4 ming kilometr bilan oladi. 270 ha bu? 275. Bu 98 talik motor ha? Ha, 98 talik motor, расход lari yo'q. Bizda генеральный bor, xohlasa генеральный, xohlasa. Bo'pti. Xudo xohlasa men sal yengilroq narxda aytyapsiz, buni ham sal chiroyli qilib bering, sotilib ketsin. 8450 dollar barakasiga olib beraman. Yili nechi edi? 18. 18. Mashina arziydimi xudo xohlasa? Ha, xudo xohlasa расход yo'q, maza qilib. Olib turib maza qilinadimi? Konditsionerli ha? Zo'r ishlab. Bunga ham mana shu nomerni qo'yamizmi? Ha, shu 88 20 20. Aha. Chiqish yeri. 88lik 258 20 20. Aloqaga chiqinglar. Variant barter. Barter bor, variant juda ko'p muddatga 2 oygacha bersa beradi pulni, 5-4 Buni dokument joyida. Dokument o'zim bilan ish bitadi bu. Bozoringlar bersin ha. Rahmat. O'rtoqlar, mana shu yerda ham bitta bo'pti, bozoringizni bersin ha. Mana shu yerda bir dona bor. Endi Hamma aka yili nechi ekan? 14-yil. Простой mi? 69 talik dubl salon o'rtoqlar. Xudo xohlasa ko'ringlar, salonlari ham yaxshi ekan mana. Mana ichlari ham yaxshi, tayyor. Qancha yurdik? Qancha yurdik? 267 ming. Puli qancha? Buni 6350 deymiz, kamit beramiz. 267 ming yurgan, 6350 kami bor. Ha, 50 ga nima bor? 6300 deng. Ana ko'ringlar o'rtoqlar. Listlar qilingan, tayyor, metanlari bor. Zaryadim o'lyapti, shunga tezroq olyapman. Aytib yurmaysizlar. Balonlari yaxshi qoldi. Краска nima dedingiz? Краска toza. Краска Toza, tegmagan, toza. Ramasiga ham tegmagan. Xo'p. 6300 kam bor. Ha. Jinda kamitib beramiz. Dindaymi, oldidan tushadimi yo'qmi? Amaki? Endi kamitib beramiz. Yetmay qolsa 3000 pulim bor. Ha? 3000 ga. Qolganini beraman. Variantga qilib berasizmi? Endi variant Kelishamiz, a? Ko'p emas. Xo'p. Bir va bir yarim. Barterga bor. Ha, barter. Telefon raqam. 93lik. Hop, 495 hop. 00 29. 93lik 495 00 29. 29. Ismingiz? G'ofurjon ismi. G'ofurjon aka, bozoringizni bersin. Olinglar, maza qilib minasizlar, xudo xolasa. Rahmat. O'rtoqlar, zaryatim o'lyapti, aybga bermaysizlar. Video yoqqan bo'lsa, like, подписка bilasizlar. Ko'rishguncha.